Oktagon, assalomu alaykum. I'm four months deep in this jam, and I'm whipping it round, it's a babe. I'm plugging on chains, gonna make the occasion. So I manage this shit like I'm Jacob. Went from honey to sipping on baby. I'm switched to a different bitch. O'rtoqlar, sizlarga bitta kichik sirni ochaman. Kelayotgan Oktagon turnirida jang qilaman va unga menga raqib izlashyapti Oktagon. Undan keyin esa Kamil bilan trilogiya bo'lishi haqida aytishgan. Xullas, men o'zimga raqib deb kecha yaqinimiz, jigarimiz, Gold bilan urushgan bolani berishingizni xohlardim. Agar sizlar xohlasanglar, o'rtoqlar, bu jang bo'ladi. Buning uchun nima qilish kerak? Mana shu kommentga Oktagonni maksimal belgilaymiz va qo'llab-quvvatlashinglarni xohlayman. U bolani men bemalol yutaman. Borib, u bolani bemalol barbaqa, bemalol xohlagan o'zini stilida yutsa bo'ladi. Xullas, bu jangni bo'lishi sizlarga bog'liq, o'rtoqlar. Nima deymiz? Men tayyorman. Oktagon, bu jangni beringlar. Xudo xohlasa, chiroyli g'alabalar bilan sizlarni xursand qilishga va'da beraman. Omad yor bo'lsin, O'zbekiston chempioni.